Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan men Isroilov Azizbek. Sizlar bilan bugun Redis haqida ko'rib chiqamiz. Xo'p, asosan ikkita savolga javob berishga harakat qilaman. Redis nima va Redisni nima uchun ishlatishimiz kerak? Keldi, bo'lmasam boshlaymiz. Xo'p, Redis nima? Bu in memory, ya'ni operativ xotirada ishlaydigan ma'lumotlar bazasi. Key value store tamoyilida ishlaydi. NoSQL turidagi ma'lumotlar bazasiga kiradi. Ya'ni MySQL va PostgreSQLlar bu SQL. Bu esa MongoDB, Redis shular NoSQL ma'lumotlar bazasi turiga kiradi. O'ta tezkor. Buni sababi bu oddiy xotirada ishlamaydi. Bu RAM, ya'ni tezkor xotiramizda ishlaganligi uchun bu o'ta ham tezkor. Persistent, ya'ni ma'lumotlarni doimiy saqlash imkoniyati mavjud. Endi ikkinchisi, nega Redis ishlatishimiz kerak? Qaysi holatlarda ishlatishimiz kerak? Tezkor keshlash sifatida, ya'ni Laravelni cache driveri sifatida biza Redisni ham ishlatsak bo'ladi. Navbatlar, ya'ni background joblar, o'sha queue'larni ham Redisga olib qo'ysak bo'ladi. Sessionlarni ham Redisga olib qo'ysak bo'ladi. Pub hamda sub xabarlar tizimi, ya'ni real time chat uchun yoki notificationlar uchun real time Redisni ishlatsak bo'ladi bu holatda ham. Va atomic operatsiyalar, increment, decrement tranzaksiyalar uchun ham. Endi rasmga diqqat bilan qaraymiz. Mana bu bizning Laravel applicationimiz, mana bu esa bizning asosiy ma'lumotlar bazamiz. Endi tasavvur qiling, o'zi bu yerda o'sha foydalanuvchiga tegishli bo'lgan ma'lumotlar bor edi, ya'ni asosiy ma'lumotlar o'zimizning asosiy databaseda saqlangan edi. Biz qo'shimchasiga cache'larni ham saqladik, background joblarni ham saqladik, ya'ni sessionlarni ham saqladik. Ya'ni biz maksimal harakat qilamiz asosiy ma'lumotlar bazamizni qiynashga. Bu narsa demak juda ham noto'g'ri. Bu applicationning unumdorligini juda ham pasaytirib yuborishi mumkin. Kichkina bo'lsa sezilmasligi mumkin, lekin kattalashadigan bo'lsa, demak bu albatta seziladi. Biz unumdorlikni oshirish imkoniyati bor bo'lganda, demak buni qilmaslik uchun bizda hech qanday sabab yo'q. Shunda biz nima qilamiz? Alohida Redis ma'lumotlar bazasiga cache'larni, queue joblarni, sessionlarni alohida Redisga saqlab boramiz. O'shanda asosiy ma'lumotlar bazamizga bosim kamayadi va applicationning unumdorligi ham shunga yarasha oshadi. Mana shuning uchun ham biz Redisni ishlatishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p, bu videoning birinchi parti. Ikkinchi partida Laravel bilan integratsiya qilamiz. Hozir esa Redisni qanday qilib o'rnatishni ko'rsatib beraman. Windowsga qanday qilib o'rnatamiz. Xo'sh. Buning uchun Redisning ofitsial saytiga kiradigan bo'lsanglar, qanday qilib, ya'ni Redisni Windowsga o'rnatsak bo'ladi degan qismi bor. Qaraydigan bo'lsanglar, bu nimani tavsiya qilyapti? WSL 2 bilan, ya'ni Windows Subsystem for Linux ni o'rnatib, uning ichiga Redisni o'rnatishga tavsiya qilyapti. Lekin mana bu, ya'ni Subsystem Linux ni o'rnatadigan bo'lsangiz, agar kompyuter kuchsizroq bo'ladigan bo'lsa, bu o'sha qotishlariga sababchi bo'ladi. Chunki bu RAM talab qiladi, xotira talab qiladi. Ya'ni Windowsni ichiga kichkina Linux operating sistemani o'rnatgandek bo'lasiz. Agar sizda macOS yoki Linux operating sistemi bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerda o'rnatishingiz mumkin, lekin Windows bo'ladigan bo'lsa, sizga boshqa yo'lni ko'rsatmoqchiman. Bundan ham yaxshiroq yo'lini. Demak, mana bu repositoryga kirib olasiz. Mana GitHubda Redis Windows degan repository bor. Buning mana bu pastdagi release qismiga tushamiz va Redis ustiga bosamiz. Xo'p, Redisning oxirgi versiyasi 7.4-versiya. Mana shu yerdan turibdi, pastroq tushib, buni yuklab olishingiz mumkin. Mana birinchidagini zip holatda yuklab olamiz. Ustiga bosadigan bo'lsangiz, o'zi avtomatik yuklaydi. Men buni yuklab olganman, mana turibdi. Buni papkadan topib olasiz va buni zipdan chiqazib, kerakli joyga tashlab qo'yasiz. Masalan, men Documentsga tashlaganman. Mana Documentsga zipdan chiqazib tashlab qo'yganman. Endi aynan shu yerdan terminal ochib olamiz. Mana terminalni ochdim. Endi kelinglar, qanday qilib buni ishga tushirishni ko'rsataman. Buning uchun o'sha bu yerda ko'radigan bo'lsangiz, Redis server degan o'zini exe fayli bor. Mana shuni ishlashingiz kerak bo'ladi. Redis server yozadigan bo'lsangiz, mana Redis ishga tushganligini ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bu ishga tushishi uchun siz kerakli papkaga kirishingiz kerak. Ya'ni zipdan chiqazib olgan papkaga kirib turib, buni ishlatishingiz to'g'ri keladi.
agar sizda mana cmd bo'ladigan bo'lsa, cd dokumentga kiramiz, cls va redis cd qilib papkaga kirib olamiz va redis serverni ishga tushiramiz. Okey, enter bosishim bilan ishlayapti, lekin papkadan chiqib umuman boshqa joyda redis server deb yozadigan bo'lsak, bu ishlamaydi, chunki bunaqa faylni o'zi yo'q. Lekin men sizga bitta narsani tavsiya qilaman. Git bash ishlating agar Windowsda bo'lsangiz, bu o'sha Linuxga yaqinroq ishlab beradi, bizga bash komandalari chiroyli ishlab beradi. O'shanda men nima qilganman? cdiskga redis degan papka ochib, o'sha zipdan chiqarilgan narsalarni shu yerga tashlab qo'yganman. Yaxshi. Endi nima qilasiz? Bitta yangi terminal ochaman. Nano bash rc, ya'ni profiliga kiramiz. Alias yozib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni alias deganda mana bu redis server deb yozadigan bo'lsam, bu nima qiladi? C papkaning ichidagi redis papkaga kiradi, mana shu redis server degan faylni ishga tushiradi. Shu narsani yozasiz, mana alias deb, alias agar nano bilan qilayotgan bo'lsangiz, qilgan narsani saqlash uchun Ctrl S va Ctrl X ni bosadigan bo'lsangiz, qilgan yozgan narsangiz saqlanadi. Yaxshi. Saqlaganingizdan keyin bu joyda ishlab ketmaydi. Buni source qilib ishlatib yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar shu yerda o'zida turgan bo'lsangiz, source qilib bir marta berib yuborasiz yoki yangi terminal ochasizda. Shundoq. Men ko'rayotgan bo'lsangiz, kerakli papkaga kirganim yo'q. O'sha C papkadagi rediska kirganim yo'q. Desktopda turibman. Redis server deb bosaman. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, Redis ishlab beryapti bizga. 7.4.2 versiyasi. Yaxshi, Redis ishladi. Endi bu Redisni boshqaradigan dastur ham kerak bo'ladi bizga. Bu Redis Insight. Buning uchun bu yerga o'tamiz. Mana shunchaki Google ga yozasiz. Redis Insight deb yozishingiz mumkin. Mana install Redis Insight bu Windows uchun ham bor. Bemalol buni yuklab olsangiz bo'ladi. On desktop. Install, yo'q, to'xtanglar. Download qilib olamiz. Redis Insight ga kiramiz. Mana download now deb turibdi. Ustiga bosamiz. Operation sistema so'rayapti. Windows first name masalan Azizbek. Ho'hokazo to'ldirasiz. Mana to'ldirasiz. Buni to'ldirasiz mana. Operation sistemani o'ziga keraklisini tanlaysiz. Windows bo'lsa Windows, macOS bo'lsa macOS. Tanladik, davlatingizni tanladik, downloadni bosasiz va bu nima qiladi? Mana sizga yuklab beradi. 99 MB va Redis Insightni ochasiz. Ya'ni siz mana shu Redisni mana run qilib qo'yishingiz kerak birinchi bo'lib. Run bo'lgandan keyin Redis Insight yordamida mana bu sizda yo'q bo'ladi dastlab. Mana bo'sh turibdi. Add Redis database bosasiz. O'zi defaultni portlari to'g'ri turadi. 6379. Mana buni ko'radigan bo'lsak nima? Mana 6379-portda ishlab turibdi. Add database bosamiz. Mana database qo'shildi va ulandi. Ichiga kirib ko'radigan bo'lsangiz, bu yerda o'sha pub sub o'shalarni monitoring qilib borsangiz bo'ladi yoki mana bu databaselar hali keyinchalik Laravel'da ko'ramiz. Databaselar yaratilganda mana shu joyga query'lar saqlanayotganligini mashdan ko'rib borsangiz bo'ladi. Qolganlari ham xuddi shu tartibda ketadi. Yoki-da o'zingiz load sample data dotni qanaqadir qo'shimcha misol bo'lgan data yuklab olishingiz mumkin. Mana shu yerdan ko'ramiz mana. Tiketlar bu bizga kerak emas. Mana key va value sifatida saqlab borgan. Key va value sifatida saqlab borgan. Bu database'imiz. Mana bu demak ichidagi ma'lumotlari. Key'si, value'si. Mana ko'rasizlar, key user ID, demak value'si 1 2 3. Mana shunaqa tartibda saqlanadi bunda va bu juda ham tez ishlab beradi. Mana bundan keyin chiqib ketmoqchi bo'lsangiz, shunchaki Ctrl C va bemalol bundan chiqib ketaverasiz. Agar mana endi ko'rishingiz mumkin, men Redisni o'chirdim. Endi qanday buni ko'ramiz, ishlaydimi yo'qmi? Ichiga kiradigan bo'lsak, mana could not connect to mana shu portga ulana olmadik, chunki biz Redisni o'chirib qo'yganimiz uchun. O'shaning uchun bunga kirish, ya'ni ishlatmoqchimisiz, Redisni ham run qilib qo'yishingiz kerak bo'ladi.
Sizlar bilan Isroil Azizbek bo'ldi. Keyingi, ya'ni ikkinchi partida biz Redis bilan Laravelni integratsiya qilish haqida ko'rib ketamiz.